Bitti sol kip kaldı zaman ki. Az bunu aldın. Yani hazır ettiğinizde hemen dersi dersi organik kere edin. Yuri Dutta kinosu da Silikon Vadisi'ye borgende geologiya bo'yicha bitta mutaxassis dasturchi bilan birgalikda qanaqadir g'oyani startapda amalga oshirayotgandi. Va bilasizmi, O'zbekistonda juda ko'p startaplar qilsa bo'ladi. Men bunga ishonamanda. Faqat buning uchun qaysidir soha egalari dasturlash bo'yicha logikasini, ya'ni IT'da, ya'ni dasturlashda nimani qilish mumkin, ya'ni nimani texnik tomonda imkoniyati bor yoki yo'lini bilishlari kerak bo'ladi. To'g'ri. Ya'ni siz nima deysiz? Bir soha egalari dasturlashni o'rganish kerakmi yoki nimani qilish mumkin yoki nimani qilish mumkin emasligini bilib olish kerakmi? Qay darajada bilishlari kerak? Ya'ni startaplarni rivojlantirish uchun bizda nimalar qilinish kerak? Menimcha shu, siz aytgandek, qaysidir soha vakillari ham agar dasturlashni o'rganishsa, u juda zo'r bo'lardi. Ya'ni yangi biznes yechimlari tashkil qilinadi. Biz yaqinda bitta hackathonga bordik, IT Park tomonidan o'tkazilgan, Moliya institutida bo'lib o'tdi. O'shanda adashmasam yo ikkinchi o'rinmidi, nechinchida o'sha top 3 tali edi, bir o'rinda moliyachi kasbiga ega bo'lgan o'sha komanda a'zolari yutishdi. Nega? Chunki ular bu sohani nechidir yil o'rgangan, magistraturada o'qishar ekan yoki doktoranturada adashmasam, o'qishadi, bu sohaga ko'p o'rganishganda va o'sha bilimlarini IT ni qo'llab, ozgina IT bu haligi muammoni yechishi bir yo'lida. Şu IT bilan birga yetishgan. Shuning uchun ularniki haligi fitochka deydi-yu, ya'ni muammoni yechish nuqtasiga bo'lgan, borgan. Shuning uchun muammo demak IT ishniklar qaysidir domain knowledge deydi-da, ya'ni biror-bir shu moliyachilikmi, fermerlikmi, biror-bir soha haqida bilmaydi, ular umuman bilmaydi. U sohadagilar IT da nima qilish mumkinligini bilmaydi. Shuning uchun katta orada bo'shliq bor, jar bor. Bittasi bu yoqqa o'tsa sakrab tushib ketadi, bittasi bu yoqqa o'tsa sakrab tushib ketadi. Shuni bog'laydigan biz ko'priklar qurishimiz kerak. Shuning uchun o'sha community deydi, o'sha jamoalar bo'lish kerak. Har qanaqa o'sha startaplar haqida ko'proq gapirishimiz kerak. Shunda odamlar kelib, o'zini ideyasini agar u kim aytsa-da, biror-bir aytishnik odam shuni ko'rsa va shuni billa agar ular yechimini billa bu dunyoga targ'ib qilishsa, unda o'sha siz aytgandek hamma sohalarda IT rishenlar paydo bo'ladi. Va mana shu joyda IT dasturchi bo'lishi, dasturchi universitetda masalan Inhaga o'xshagan universitetda o'qishi qanaqadir ma'noda minusi shundaki, agar masalan men Moliya universitetida o'qiganimda yoki boshqa universitetda biror-bir sohaga chuqur o'rganganimda men u sohani ham bilardim-da, dasturlashni o'zim o'rgansam bo'lar edi, to'g'rimi? Hozir dasturchilarda faqat professional dasturchi, ya'ni o'sha engineering, computer science yo'nalishlarida, software engineering yo'nalishida o'qiydiganlarda shu sohaga kirib ketadi. U boshqa sohani bilmaydi-yu. Bu bir tomondan endi minus ham deb bo'lmaydi. Prosta masalan, mana shunaqa yo'l ham bor. Agar kimdir agar o'zi dasturlashni o'rganishga ko'zi yetsa, o'zi aslida hamma sohani ham o'rgansa bo'ladi. Masalan, moliyachi bo'lish ham mumkin-da, bundan o'ylab qarasa. Shuning uchun faqat qiziqib boshqa sohalarga ham kirib ko'rish kerak. Men o'zim mana arab tili bo'yicha o'qiganman. Hech qachon dasturchi arab tili bo'yicha programma qila olmaydi. To'g'risida, ya'ni buning uchun bilasizmi, o'sha tilni bilish kerak birinchi o'rinda. Va dasturlashda texnik imkoniyat bor yoki yo'qligini bilish kerak.